Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugungi videomizda O'zbekistonda juda yaxshi tanish bo'lgan, ammo 2026 yilda yangilangan ko'rinishda taqdim etilayotgan 2026 yilgi Chevrolet Damas modeli haqida batafsil gaplashamiz. Bu avtomobil ko'p yillardan beri tadbirkorlar, katta oilalar va yuk tashish bilan shug'ullanuvchilar uchun eng ishonchli yordamchi bo'lib kelmoqda. Endi esa u zamon talablariga mos holda yangilangan. Avvalo, dizayn haqida to'xtalib o'tamiz. 2026 yilgi Chevrolet Damas tashqi ko'rinishda o'zining klassik qiyofasini saqlab qolgan, ammo ayrim zamonaviy elementlar bilan boyitilgan. Old qismida biroz yangilangan radiator panjarasi va yanada aniq shaklga ega farlar e'tiborni tortadi. Kuzov chiziqlari soddaligi bilan ajralib turadi. Bu esa avtomobilni kundalik ishlar uchun qulay va amaliy qiladi. Yon tomondan qaralganda, Damas o'ziga xos ixcham o'lchamlari bilan tor ko'chalarda ham bemalol harakatlanish imkonini beradi. Orqa qismi esa yuk tashish uchun maksimal qulaylik beradigan qilib ishlab chiqilgan. Eshiklari keng ochiladi va yuklash tushirish jarayoni osonlashgan. Salon dizayni ham soddalik va qulaylik tamoyiliga asoslangan. Ichki qismda foydalanilgan materiallar mustahkam va uzoq muddat xizmat qilishga mo'ljallangan. O'rindiqlar qulay joylashtirilgan bo'lib, uzoq masofalarda ham haydovchi va yo'lovchilarni charchatmaydi. Old panelda barcha boshqaruv tugmalari haydovchiga qulay masofada joylashgan. Katta oynalar tufayli salon ichiga ko'p yorug'lik tushadi va atrofni ko'rish ancha osonlashadi. Endi texnologiya masalasiga o'tamiz. 2026 yilgi Chevrolet Damas zamonaviy ehtiyojlarni hisobga olgan holda bir qator foydali texnologiyalar bilan jihozlangan. Asosiy ko'rsatkichlarni aks ettiruvchi asboblar paneli yanada aniq va o'qilishi oson bo'lgan shaklda taqdim etilgan. Yaxshilangan shamollatish tizimi issiq yoz kunlarida salon ichida qulay muhitni ta'minlaydi. Ayrim komplektatsiyalarda multimedia tizimi, telefon ulash imkoniyati va qo'shimcha qulayliklar.